Ya'ni yutib olgan odamga qo'g'irchoq topshirar ekansizlar. Bilasizlar, Carvil kompaniyasi yutuqli o'yin boshlagan, ko'p sovg'alari bor и asosiysi mashina yutib olishinglar mumkin. O'sha mashina Damas bo'ladi. Biz hozir buni ходовой qismini to'g'irlagan olib kelganmiz. Полный ходовой larni nomlaringizga cheg'di. Tez buni amaliyotdan ochib berib. Ko'rayotganingizdek, ходовой qismini полный yerga tushirib oldik. Hozir bitta bitta chochib turib, har bitta detalga e'tibor berib, berishni boshlaymiz. Sunnat aka, bu Damasingiz tayyor bo'ldimi? Mashina tayyor bo'ldi aka, ko'rganingizdek, полный ходовой larni chochdik. Yo'ldan xudo xohlasa hamma narsasini yengil qo'yib, trialli amortizatorlari bilan yig'ib tayyor qilib qo'ydik. Ходовой zo'r bo'lgan bo'lsa, endi Dilshod aka avtobusga ketar ekanda motor qilgani. Bo'ldi aka, avtobusga boring, motorlarni zo'r qilib o'zlari beradi. Xudo xohlasa.